Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar, qadrli do'stlar, obunachilarimiz, ijodimizning muxlislari, barchalarga yaxshi kayfiyat tilayman. Yaqinda MMA bo'yicha katta turnir bo'lib o'tdi. Xullas, u yerda bo'lgan voqealardan keyin juda ham ko'p SMS'ga to'lib ketdi direktdan. Ko'pchilik yozdi, bu PR'mi, show'mi, rostmi, yolg'onmi? Shunga aniqlik kiritmoqchiman. Qozog'istonlik blogger, boshlang'ich aktyor, aniqroq aktyor ekan. Unga men vizov tashadim. Xudo xolisa, inshaalloh, albatta sog'-salomat bo'lib tursak, shu 2-3 oy ichida tayyorgarlik ko'rib olay, albatta bo'y bo'ladi. Qaytish yo'q. Men oldin ham PR qilmaganman, inshaalloh bundan keyin ham PR qilmayman, chunki menga bu narsa umuman yoqmaydi. Kim meni yaxshi biladigan bo'lsa, o'zi tushunib oladi. Xudo xolisa, inshaalloh duoda bo'lib tursanglar, yuzimiz yorug' bo'lsin. Sog' bo'linglar.